Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Denov shahrida Guliston mahallasida joylashgan 12 sotixlik yer maydoniga ega 6 xonalik hovli uy срочно sotiladi. Hozir bir to'liq obzor ko'ramiz. Guliston mahallasi ichida 12 sotixlik yer maydoni. Bu endi qo'shni taraf bo'lyapti. Kirib boramiz, kirib borish. Mana bu yerda mana eshiklar akfa deraza eshik qo'yilgan. Bemalol eshitsa bo'ladimi, darvozadan kirib kelasiz. Birma-bir ko'ramiz. Guliston mahallada joylashgan, ya'ni Guliston ko'chasi. Taraftan mana bu devor. Mana bu uy, keyin mana bu uy. Odam yashasa bo'ladigan uy. Mana bu bog'a, ya'ni agarot. Umumiy maydoni 12 sotix hovli uy. Mana shu tarafdan kirib keldik biz. Mana uy bitadi, bitgan uy, bu ham bitgan uy. Mana bular endi bu tarafda hojatxona bor. Buzish kerak, buzilgan o'zi. 6 xona tayyor yashaydigan uy. Mana bu uyda tepaligida turibmiz hozir biz. Ya'ni bu taraf jarlik. Jar emas, mana Qizilsuv daryosi. Mana bu ferma ko'rib turganingiz, Ma'ruf akaning fermasi, agar taniydiganlar bo'lsa. Mana shu yerdan bir devor tortib olinadimi, nimadir qilinadi. Bundan buyog'i mana shu sotiladigan hovli uyga qaraydi. Obshi 12 sotix. 12 dan ham ko'proq bo'lishi mumkin endi. Mana daraxtgacha, mana shu daraxtgacha 10 sotix ekan betondan. Uy quriladigan bo'lsa ham, agar buzib quraman deydigan bo'lsangiz, bu tarafga qurasiz. Hech qanaqa bu jarlik, hech qanaqa uy qurishga bir xavfi boshqa tarafi yo'q. Ya'ni bu taraf agarot bo'ladi. Bir shotkami nimadir qilinadi. Yevro zabormi? Setka zabormi? Nimadir to'ssa bo'ladi. Hozir uyda xonalarini ham ko'ramiz. Bu birinchi xonasi. Akfa romlar. Keyin bu yerda yana bitta xona. Keyin bu uchinchi xonasi. Uchta xona bu yerda qolgani bu tarafda. Bu hozir eshik yopiq ekan, kalit yo'qlik uchun ko'rolmaymiz. Suv, svet, gaz bor, hammasi joyida. Hozir bir narsani ko'ramiz. Mana bu 15 metrlik molxona uchun qilingan, ya'ni ustiga navis qilsam tayyor molxona bo'ladi. Bu yerda narxi taqalgan narxi 30 ming dollar. Срочно bo'lganligi uchun 30 mingga berib yuboriladi. Telefon raqamni ekranlarda yozib qoldiraman, bemalol telefon qilib ko'rishingiz mumkin. Aloqaga chiqasiz. Hozir
ko'chadan chiqib ketishlari yo'llarini ham ko'rsataman, bemalol qiynalmasdan topib kelasiz. Mana shunday hovli uy. Mana bu yerda ham anchagina navis qilib qo'ysangiz bo'ladi. 4 ta mashina bemalol sig'adi. Mana bu yerda ham yozilgan ekan 99lik kod bilan 833 29. Mana shu raqamlarga bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Endi ko'chadan birdan chiqib ketamiz. Birdan syomka qilaman. Kirib kelishda ham bilib olasiz. Denov shahar Guliston mahallasida joylashgan, ya'ni shahar markazida. Shahar ichidagi hovli uy. 12 sotug'lik 30 ming dollarga shahardan dom beryapti. Uni puliga 6 xonalik hovli uy afzal. Sirochni bo'lgani uchun ham shuni arzon berilyapti.